Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu Tilla alaykum. sotmoqchimidingiz? Da, sotmoqchi edim. Ha, ko'ringizchi. Bo'la qolayman, yomg'irda ivib ketdim-da. Holatlari yaxshi Sovqotib ekan. qolyapman-da. Bo'ldi, yuring, ichkarida gaplashamiz. Tashlang, bo'la qolayman, qo'rqyapman, bo'ling. Hop. Tillaringizni quritib oldinglar, hozir gramm o'ynayveradida, qo'l bo'lib ketibdi. Xo'p. Chaqmoqdan qo'rqasizmi? Ha, qo'rqaman, bolalikdagi travma bor-da. Rahmat. Qo'l bo'lib ketibsiz. Juda. Ob havo bunaqa emas edi o'zi. Voy, shunaqa. Mana men sizlarga kelyotgandim o'zi. Grammini ko'ringlar uchun. O'zi u bu joyda narxlatdingizmi? Yo'q, men to'g'ri sizlarga kelyotgandim. 99 67 gramm. Narsangiz holatlari yaxshi. Probalari Taqilmagan. 585. O'zi qirilgan joyi ham yo'q ekan hatto. Да. Men sizga tekis 1 million 100 dan qilib beraman. Xo'p. 109 million 637 ming so'm bo'lyapti. Qo'shing ozgina, men o'zi to'g'ri sizlarga kelyapman-u. O'zingizdagi narxni hisoblayapman-u. Qo'shing ozgina. To'g'ri qiling. Instagramdan ko'rib kelyapsiz, to'g'ri? Bitta отзыв qilib berasizmi? Bo'ldi, sizlardan aylansin. Bo'ldi, 110 million tekis qilib beraman men sizga. Bo'ldi, kelishdik. Xo'p. Mana bu 100 million. Pochkalar o'zi sizga tayyorlab qo'ydim. Mana bu 10 million. Общий 110 million bor. Bo'ldi. Rahmat. Rozimisiz? Да, roziman. Bo'ldi, mana shunaqa yaxshi изделия lar bo'lsa olib Xo'p, kelavering. barakasini bersin. Xo'p, sog' bo'ling.